Assalomu alaykum. Prezidentimiz Shavkat akam Romanovich. Oxiri sizga murojaat qilishga qaror qildim. Men Engineering kompaniyasida elektromontajning sohasida ishlab kelmoqdaman hozirda. Men ishga kirganimga 5 yil bo'ldi. Men undan oldin Rossiya davlatida ishlab kelib, hamma sharoitimni qilib, endi o'zimizda ishlayman. Shuncha uylar qurilyapti, zavod, fabrikalar qurilyapti. O'zimizni elimizga bir hissamizni qo'shaylik, chetga yurmasdan deb shu firmaga ishga kirdim men. Mana 5 oydirki oyligimiz yo'q. Murojaat qilsak, oylik yo'q. Qistab so'rasak, xohlasang ishla, xohlamasang ishlama. Oylik qachon bersak olamiz deydi. Qachon bersak olasizlar oyliklaring deydi. May, iyun, iyul, avgust, sentyabr, mana o'sha oktyabr keldi, 5 oy zalda ishga. Biz qanaqa qilib farzand o'qitamiz, qanaqa qilib farzand tarbiyalaymiz? Hech bir farzandimiz, oilamiz oldida obro'yimiz qolmadi, hech farzandlarimiz ham o'zi bo'ysunmay qo'ydi. Bayramga pul bera olmasak, ustozimni tabriklay pul bering desa bera olmasak, lager olib olmasak, bu firmamiz bir bayram puli, kitob puli degan gap yo'q. 22 kun boramiz, vaqtida ishlaymiz. 8 kun uyga kelib dam olib, uyga kelib yashin yotamiz. Pulimiz yo'qligidan. Mahalla bir pul yig'ib, ko'chani tekislaylik, ariqqa olataylik desa pulimiz yo'q bizani. Ko'chaga ham chiqa olmaymiz. Opam budjet bo'lyapti, chiqib ovoz olaylik, pul yig'aylik, yo'q, chiqa olmaymiz ko'chaga. Janoza to'yga bora olmaymiz. Tuyana qo'shgan tuyanani bera olmaymiz. Svitga ham qarzga pul olib taylaymiz. Musor kelsa musorimiz olmay ketadi, qarzing ko'p deydi. Qarz olib to'laymiz oxiri, svitimizni o'chirib taylamasin. Musorimizni olib ketsin deb. Nima qilishga boshimiz qotdi. Bu portalga murojaat qildik, ular ham qilib beramiz deyishdi, sabr qilib turing deydi. Ha, xo'p, qilib beramiz. 3-4 marotaba murojaat qildim, hech bir o'zgarish bo'lmadi. Oxiri sizga murojaat qilishga qaror qildim. Sizdan iltimos, oyma-oy shu oyligimizni bersin, biz ham bola chaqamiz bilan yashaylik bir emin erkin. Siz ham otasiz, men ham otaman. Men to'g'ri tushunasiz.